Ota farzandga ish buyursa, farzand buyurgan ishni qilmasa, u yo'q bo'lib ketmas ekan. Otani esidan chiqishligi mumkin. Farzandni ham esidan chiqib ketishligi mumkin bu buyurilgan ish bajarilmasa, lekin Allohning esidan hech qachon chiqmaydi. Farishta qaysi ishni, qaysi kuni, qaysi chizloqda ota tomonidan buyurilgan ishni farzand qilmadimi, shuni bir qog'ozga yozar ekanda, bir arxivga qo'yib qo'yar ekan. Oradan 35-40 yil o'tar ekan, 45 yil o'tar ekan. Boyagi farzand endi ota bo'lar ekan. Ota bo'lib farzandlariga bolam uy ishni qil deganda, o'sha qilim baxtida buyurilgan ishni qilmagan ishni farishta sekin olar ekanda, ota bilan farzand o'rtasiga qo'yar ekan. Bir davrlar sen ham otangni aytganini qilmagan eding, bugun sen ham aytganing qilinmaydi deb o'rtaga qo'yar ekan. O'zingdan chiqqan baloga qayga borasan davoga deydi. Bu birinchi toifa farzand ota-onaga oq bo'lishligi juda ham yuqori bo'lgan farzand ekan.